Keling, ochiqchasiga gaplashamiz. Hech qanaqa 18+ degan narsa yo'q. Bu yolg'on. Yoshlarga fahsh kontentni ko'rish qanchalik zarar bo'lsa, kattalarga ham xuddi shunchalik zararli. Yoshlarga ham harom, kattalarga ham harom. 18 ga to'lishingiz bilan to'satdan vup bo'lib bezarar yoki halol bo'lib qolmaydi. 17 yoshmisiz, 70 yoshmisiz farqi yo'q. Bu 18+ degan tushuncha bizga g'arbdan kirib kelgan zahardan boshqa narsa emas. Shunchaki uylanish yoshiga yetgan odamlar fahsh kontentni vijdoni qiynalmasdan turib ko'rish uchun bahona. Ko'rver, sen уже ulg'ayding. Yosh bo'lamassan-ku, senga mumkin. U eskilar aytishadi, mumkin emas deb. Sen уже ulg'ayding, 18+ dan o'tding-ku. Lekin ilmiy tadqiqotlar buni g'irt teskarisini aytadi. Hech kimga sir emas, fahsh kontent oilalarni buzadi, miyani zaiflashtiradi va er-xotin munosabatlarini keskin yomonlashtirib yuboradi. Va iltimos, narsalarni o'zini oti bilan ataylik. Masalan, qanchalik oddiy holga aylanib ketgan bo'lsa ham, ayollarni, qizlarni videolarda olib chiqib, ochiq-sochiq kiyintirib olib, vaynlarda rol o'ynatish yoki mahsulotlarni reklama qildirish ham fahsh bo'ladi. Voy, u model qiz-ku, u shunga o'qigan, o'zini ishini qilyapti. Ayu bu aktrisa-ku, bu rol o'ynayapti shunchaki, bu unaqa narsalar yo'q. Fahsh qilayotgan joyda bu fahsh bu deb ochiq-oydin aytish kerak. Kim qilayotganidan qat'iy nazar. Lekin bizani vaynerlar qizlarni olib chiqmasdan ham fahsh tarqatish mumkinligini isbotlab berishdi. Masalan, o'zcha sog'inib turibman, noz qilishimga o'layman. Yozsam yo'qmi? Yozayman, yoz. To'xta. Yozaymi, yozmayman? Yoz. Yozdi. Ishchi. Pullaring bo'lsa kerak, pullaring cho'rtla. Aytdim, yozmaylikda. Boshqasi yoz. o'zi boshida nikohsiz, o'z-o'zidan harom bo'lgan munosabatdagi qiziga yozish haqidagi bo'lgan video oxirida fohishaga borgan ikki zinokor haqida bo'lib chiqadi. Bunaqa va bundan 10 baravar battar vaynlar shunaqa ko'pki, 4 dan birini ko'rsatsam bu Reels emas, YouTube video bo'lib ketadi. Ha, buni hammasi fahsh va 18 yoshdan keyin na halol bo'lib qoladi, na miyangizga bezarar bo'ladi. Ko'zimizni ochinglar iltimos. Barakallohu fikum.